3 hafta bo'lgan manikyurim sizlar bilan birga yangilayman. Avvalgi dizayn ham ko'rdim, kvadratli dizayn ham ko'rdim. Shu dizayn ko'rib yoqib qoluvdi, lekin bunaqa gelim yo'q edi. Oq yoki pushtim bor edi. Bunaqada gel chiqara olmadim. Keyin kvadrat ham ko'nimda bor edi. Shu kvadrat qilishga qaror qildim. Mix qilgandim jigarrang bilan gelimni, oq gelimni, nima xohlagan narsa chiqmadi. Manikyur qilganimda o'tgan safargi videomda ko'p savollar kelibdi. To'g'risini aytsam, men просто o'rgatganim bilan sizlar o'rgana olmaysiz. O'z texnikasi bor har bir odamda. Men O'zbekistonda Andijonda ham o'rganganman, ruslardan ham o'rganganman, keyin Koreyada ham o'rgan sertifikatini olganman. Sertifikatim bor manikyur bo'yicha professional diploman demayman, ular o'zimga kerakli narsani bilaman. Baribir bitta manikyurchisi boshqa manikyurchidan aybini topadi, uni o'zimga yoqadi. O'zimni texnikalarim bor, hamma bilan bir xil qilmayman. Uni hammada ham shunaqa. Men manikyurda o'zimga qachon qilaman, qachonki asablarimni tinchlantirishni xohlasam, hozir ham shu sababdan qilayotgandim. Har bir odamning o'z texnikasi bo'lgandaqa o'sha narsalarni qilib ko'nimdek qilsam, men stressim yo'qoladi-da. Hozir qilayotganimda bolam kelib turib, просто kuchag'imda o'tiraman deb kelaverdi. Ovqatlarni hamma yo'g'ini qilib bersam, ham просто tak по интересу. O'shaning uchun ko'nimda chiqmadi. Bu kutiklasida ham, formasida ham. Shunga yangilab yuboraymi deb, kashachchi glaz zakaz qildim. Просто bitta naqa sloy qo'yilsa, qora qizil bo'lib turib, naqa effekt berilar ekan. O'shanga o'zgartirib yuboraman. Bir hafta yursam ko'rdim, bilmadim kimga qanaqa. Где-то bu narsani o'rganganimga yaqinda 2 yildan ham oshib qolsa kerak. 24-yilda o'rganganman bu narsani. Shoshilganimdan ko'rasizlar, qo'llarim hamma yetimga bilanib ketgan. Mana gal tez-tez qilaydi. Men bu yerda ko'rinmayapti. Prям bilinadi odamda o'ziga, men asablarim buziladi, ko'nimda chiqmasa mumkin. Bilmadim, o'zingizlar baho beringlar. Ha, yo'q deb bilmadim. Yig'lagim kelyapti. And I'm not your manager. I'm your fucking boss, bitch.